Ama baba, bir taraf bunu kaysın sen. Bana konuşma. Sen, açayım da, sen açayım da. Ha, bulay. Nasıl yaşlı da böyle? Her kimin obru tapılmaz. Har kimin obro tapılmaz. Adamini bulmasa kılgen işi pes. Bulanlar ondan kengirler turmasa. Har kimin obro tapılmaz. Bulmasa kırgen işi pes. Bulanlar ondan kengirler tutulmasa. Dostları davası da gel tapmasa ayılın. Ne kirek bunday hayat ölse ömürden kalmasa. Kızları devresi de yaratmasan ayırın. Ne gerek bunday hayat ötse ömürle on kalmasan. İki kubret ayet veriyor. Rahmat, rahmat. Şimdi sonraki 1989 yılı dekabr oyida qo'shiqchilar konkursi bo'lyapti deb e'lonlar ketyapti-yu, oxirgi kuni men Toshkentga qatnashganim bordim. Borsam hozir mana san'at institutini rektori Baxtiyor aka Sayfullayev, u olim odam bo'lar.
Kamsomol komitetini birinchi sekretari Olimjon Muhiddinov ikkalasi o'tirgan ekan, shunaqa konkursga qatnashgani keldim desam, "Ey ukajon" dedi, "yashibsiz-u" dedi, "sizga mumkin emas" dedi qatnash. "Nimaga mumkin emas" desam, "siz endi Qirg'izistonlisiz. Bu" dedi, "O'zbekiston miqyosidagi konkurs." Endi ular menga to'liq gapni gapiryapti, to'g'ri tushuntiryapti. Endi menga alam qilyaptiki, men aytdim, "Yil Qirg'izistonda mana Qirg'izlar chaqirmasa, qo'shmasa konkursga. O'zbekistonda o'zbeklar qo'shmasa." U qanaqa nima degan gap desam, "Endi to'g'ri sizning gapingizni to'g'ri noto'g'ri deymiz-u, lekin hani territorialimiz degan narsa bor. Bu O'zbekiston miqyosidagi bo'lgandan keyin faqat O'zbekistonda yashaydiganlar qatnashadi" deyishdi. Men nima deyapman-da, hadiga bu xafa bo'lganmi, nima qo'rqyapsizlarmi deyapman qog'ora. Keyin hali Olimjon aka menga qarab, "O'h, dedi, "sen shunaqa zo'rmisan" dedi. Bo'ldi, men endi nima deyman? Endi aytaman dedim. Desam, "Bo'pti" dedi, "Zayabinani yoz" dedi, "ko'ramiz nimaga qodir ekansan" dedi. Shundan keyin men o'rin to'g'risida o'ylaymanmi aka? To'g'ri. Menga o'rin beradi deb kim o'ylaydi? Birinchidan Qirg'izistonlik bo'lsam, ikkinchidan ular bilan tortishib tursam, olim odamlar bilan bir omoda. Men aytdimki, "Mayli" dedim, "menga o'rin bermasa ham" dedim, "ashularni aytib ketaveray" dedim, "xalq bahoni beraversin" dedim. Qarayki, boyagi duoda gap ko'p deb gapirdik qog'ora aka. Mana shu O'shdan Toshkentga borguncha, masalan, Buloqboshida bo'ldim, Andijonda bo'ldim, Oltiariqda bo'ldim, Yangiqo'rg'onda bo'ldim, Qo'qonda bo'ldim. Keyin Toshkentga ketdim. Kim bilan ko'rishsam, kim bilan o'tirsam, o'rtoqlar bir duo qilinglar, men konkursga ketyapman deb duoda olib ketaverdim. Keyin qayinki ana shu duolarni eldi, xalqni sirardi nazarlaring bilan birinchi, ikkinchi, uchinchi o'rin bor edi. Oliy mukofotni dariga ham yo'q edi. Keyin haligi joyda juridan bir ovozdan, "Mana shu yigitga beramiz, birta" deganda haligi konkursni haqidasi yarham o'tavarlar. Konkursni tashkil qilganlar, bu O'zbekiston miqyosidagi konkurs bo'lsa, hali O'zbekistonda eng zo'r hofizlari turganda qanday beraveramiz bunga desam, Abduhoshim akadan aytibdiki, "Biz ertaga yerda xalqni ko'ziga qanaqa qilib qaraymiz" degan ekan. Farruh aka aytibdi, "Bu yigitga" debdi, "birni ham bermaymiz, shunday bir mukofot bor, butun dunyo tan oladigan Grand Prix" deb qo'yadi. Grand Prix to'g'ri. O'z nomi bilan oliy. Oliy mukofot. Oliy mukofot. Ana shuni beramiz deb keyin ana shu mukofotni berishdi. Bu endi ana shu aytganimdek sizlar, sizlar bilan bo'lgan narsa. Mani baxtimga tish bo'ldi. Qog'ora aka. Hali 500 ga rozi bo'lasiz endi. Yot uyda yar, yar buldi. Vay alam can, canana. Yar izgege, yar buldi. Vay alam can, canana. Yar yakın yetmez mi? Budalishib ketmasmi? Yorga oqim yetmasmi? Budalishib ketmasmi? Yangilar hushyor bo'ldi.
علي على مجان جعلنا ينقر شيار بود ويلا مجان جعلنا Alam lab kiyanım kaldı
bevafonu buzgan shartidan dardim kuyga solganim qoldi. Bevafonu buzgan shartidan dardim kuyga solganim qoldi. Voy alanja jonala, voy alanja jonala.